subyektlari uchun yana bir yengillik nazarda tutilmoqda. Xususan hozir kunga qadar tadbirkorlik subyektlari UzAgro Export aksionerlik jamiyati tomonidan belgilangan narxlardan past narxda o'z mahsulotlarini eksport qila olishmagan. Bu esa o'z navbatda tadbirkorlik subyektlari tomonidan eksport qilishda ma'lum bir to'siqlarga vujud kelishiga va ma'lum bir ularni eksport qiyinchiliklariga olib kelgan va bu masala yuzasidan Savdo-sanoat palatasiga tadbirkorlar tomonidan juda ko'p shikoyatlar va e'tirozlar kelib tushgan. Ular o'z murojaatlarida aynan shu narsa narxlarning yuqoriligi sababli o'z mahsulotini eksport qila olmayotganligini ma'lum qilishgan. Ushbu farmon bilan bu tartib bekor qilinmoqda va endi tadbirkor o'z mahsulotini eksport qilishda narxlarni belgilashda mustaqil. U xohlagan narxda mahsulotini eksport qilishi mumkin.